Pandemiya davrida O'zbekiston huquq-tartibot idoralari o'tayotgan haftada karantin qoidalariga amal qilishni nazorat qilishdan tashqari boshqa g'ayri-oddiy holatlarda ham yangiliklarning bosh mavzusiga aylandi. Ularning ichida qo'shmachining jinoiy ishini yengillatib berish sharti bilan jinsiy ehtiyojini qondirib, pul talab qilgan tezkor xodimdan tortib, yuqori mansabdorning o'limini aniqlashtirib berishni so'ragan blogerlarni yarim tunda idoraga olib ketgan prokuratura xodimlari va advokat bilan borgach, siz ortiq guvoh sifatida kerak emassiz deb bloger bilan uchrashishdan qochgan DXX tergovchilarigacha bor. Hukumat odamlarni uyda o'tirishga chaqirayotgan bir vaqtda 26 iyul kuni internetda Toshkent shahar Olmazor tumani Ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'limi katta inspektori podpolkovnik Farruh Xolovning tuman xodimlaridan planni to'ldirishni talab qilib yo'llagan murojaati tarqaldi. Gapirasan menga, odamlar o'lib ketadi. Qo'lingdan kelmaydi odamlarni qutqarish. Faqat shu oldini olish bo'yicha ishlaysan. Shu kimgadir yordam berasan. 183 protokol tushsa, uchishmaydi. Yoki boshqa modda bo'yicha protokol tushsa, shu yordaming bo'ladi. Boshqa qo'lingdan kelmaydi odam qutqarish. Gaz ishlamasan, ishlasam ishlash kerak. Talab qilish kerak uchishmaydi. Koronavirus, koronavirus, koronavirus deysan, rezultatni bermagan, rezultat so'rayapsan sandan. Bizdan rezultat so'rayapsan sandan. Ichki ishlar vazirligi ushbu murojaatdagi planni rad etib ulgurmasidan yana bir shunga o'xshash ovoz ijtimoiy tarmoqlarga sizdi. Organ xodimlari tomonidan pandemiya davrida beton to'siqlarning qo'yilishi virus tarqalishining oldini olishga qanday aloqasi borligini odamlar tushunmayapti. Aksincha bu beton to'siqlar gohida tez tibbiy yordam mashinasining kirib borishida to'siq bo'layotgani aytilmoqda. Mana bu odam esa beton to'siqlar va avtomat ko'targan organ xodimlari virus bilan kurashishda qanday ahamiyatga ega ekanligini o'ziga xos sarkazm bilan tushuntirdi. O'zingizlarni va oilangizni koronavirusdan saqlayman desanglar, uylarni oldiga, darvozalarni, eshiklarni oldiga mana bunaqa beton bo'laklarini qo'yib qo'yinglar. Kelayotgan koronavirus sirpanib, mana shu boshingiz bilan uradi, mana shu betonga va o'ladi. Yana ular zirhli harbiy texnikalardan ham qo'rqadi. Masalan, BTR, tanka, pushka va avtomatli soldatlardan ham qo'rqadi. Sizlarga maslahatim, o'yinchoqli harbiy texnikalar, soldatlar avtomati bilan bo'lsa, uyingizga qo'yib qo'yinglar. Shundagina koronavirus qo'rqib kelmaydi sizlarga. Qoraqalpog'iston prokuraturasi esa Jo'qorg'i Kengesi raisi Musa Yerniyazovning o'limi to'g'risidagi xabarni ko'chirib bosgan yoki uning rost yoki yolg'onligini tasdiqlatishni so'ragan jurnalist hamda blogerlarning uyiga yarim tunda bostirib kirib, ularni jinoyatchilar kabi ushlab ketdi. Lekin ko'tarmadim, endi soat 12 bo'lgani uchun ko'tarmadim. Telefonni keyin o'chirib uxlashga yotdim men. Keyin 10 minut o'tdimi, o'tmadimi? Ko'chamizda shu mashinalarni chiroqlari nima qildi, yonib kela boshladi. Juda ham ko'p mashinani ovozi eshitildi endi. Keyin sразу darhol chiqib qarasam, endi nima deydi bu? Kinolarda bo'ladi-ku. 6 ta mashinani endi ko'z oldingizga keltirib ko'ring. Masalan, ko'chamiz faqat bitta mashina chiqadigan ko'chada ikkita mashina baravar yura olmaydi. Keyin qarasam, mashinalar shunaqa to'planib qolgan, har xil rangdagi ichki ishlar xodimi u yerda departamentdan bor, milliy xavfsizlik xizmatidan bor. Undan keyin nimamiz ham bor, uchastkoviyimiz ham bor, hammasi bor. Xullas, qanaqa forma kerak bo'lsa hammasi bor. Endi ichida boshqa qanday xizmati yo'q faqat. Davlat xavfsizlik xizmati ham o'tayotgan haftada e'tibordan chetda qolmadi. DXX katta tergovchisi Mansur Ergashev ijtimoiy tarmoqlarda o'z fikrini ochiq bildirayotgan blogerlarni birma-bir guvoh sifatida DXX ning qiynoqlar bilan mashhur Gvardeyevskiydagi idorasiga qo'shtirnoq ichida suhbatga chaqirib kelayotgandi. Suhbatga kirib chiqqanlar ijtimoiy tarmoqlarda passivlashib, hatto nima haqda gaplashilganini ham ochiq aytmayotgan edi. Biroq 28 iyul kuni g'ayri-oddiy holat ro'y berdi. Hodisadan sal oldinroq 9 iyul kuni bloger Miraziz Bazarov Xalqaro valyuta jamg'armasi hamda Osiyo taraqqiyot banklariga ochiq maktub yozdi. U ushbu tashkilotlardan O'zbekistonga berilayotgan mablag'larning sarf xarajatlari ustidan jamoatchilik nazorati o'rnatilib, to'liq shaffoflik ta'minlanmaguncha kredit bermaslikni so'radi. 28 iyulda esa blogerlarni suhbatga chaqirayotgani bilan mashhur bo'lgan DXX katta tergovchisi Mansur Ergashev Bazarovni ham guvoh sifatida Gvardeyskiyga kelishni so'raydi.
Biroq davlat xavfsizlik xizmati bilan sudlarda ko'p duch keladigan advokat Sergey Mayorov bilan birga borgan blogerni tergovchi Mansur Ergashev qabul qilmaydi. Bloger bilan hatto uchrashishni ham istamagan Ergashev qurol bilan yurgan boshqa bir hamkasbi orqali bloger Miraziz Bazarovning guvohligi ish uchun ortiq muhim emasligi va boshqa payti kelishi mumkinligini aytib ruxsat berib yuboradi. DXX tergovchisi Ergashev blogerning qo'ng'iroqlariga ham javob bermaydi. Miraziz Bazarovning yozishicha amalda oshmagan suhbatdan so'ng uning sahifalarini buzishga harakatlar boshlanadi. Keyinchalik kimdir blogerning nomidan geyman deb jinsiy aloqalar taklif qiluvchi saytlarga Bazarovning surati va telefon raqamlarini qoldirib e'lon beradi. Karantin vaqtida Farg'ona viloyati militsiyasi tezkor vakili ham jurnalistlar e'tiboriga tushdi. Farg'ona shahar ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi katta tezkor vakili qo'shmachilikda ayblanib, jinoyat ishi qo'zg'atilgan ayolga yordam berish maqsadida undan jinsiy aloqa talab qilgan. Nimagadir ismi o'zgartirilib, Dilmurod Abdullajonov deb taqdim qilinayotgan tezkor xodim faqat jinsiy aloqa bilan cheklanib qolmasdan qo'shmachidan 2000 dollar ham so'ragan. Ichki ishlar organi xodimi ushbu xizmatlar evaziga qo'shmachini jazodan saqlab qolishga va'da bergan. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona tumani sudi raisi Farruh Abduraimovning yozishicha, tezkor xodim hafta 10 kun ichida Shoira deb ismi o'zgartirilgan qo'shmachining uyida bir necha marta ko'ngilxushlik qiladi, lekin har galgi uchrashuvdan so'ng pulni qistayveradi. Tezkor xodim shuningdek sudda yengillik olish uchun ayolga antiqa uslub ham taklif qiladi. Tergov muddati 3 oy, sud jarayoni ham 2 oycha davom etadi. Ungacha mana shunday uchrashuvlarimiz tufayli homilador bo'lib olsangiz, sudda sizga ancha yengillik beriladi deya o'zini har jihatdan hojatbaror qilib ko'rsatadi. 2020 yil 1 may kungi uchrashuvda ham deyiladi rasmiy xabarda. Ayni damda ushbu tezkor xodimga nisbatan jinoiy ish ochilib, ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilangan. Sudya ichki ishlar organi xodimiga necha yil jazo berganini ochiqlamagan. Shuningdek, rasmiy xabarda qo'shmachi ayol homilador bo'lgan yoki bo'lmaganligi, unga oshilgan ish taqdiri borasida ham hech narsa deyilmagan.